salom aziz o'quvchilar bugungi darsimizda ma'lumotlarni saralash ma'lumotlarni filtrlash jamlovchi jadval va diagrammalar ma'lumotlarni import va eksport qilish mavzusini ko'rib chiqamiz ma'lumotlarni filtrlash elektron jadvalda ma'lumotlar ko'p bo'lsa foydalanuvchilar ma'lumotlarning qaysir qismini ko'rishni xohlashi mumkin bunga kerakli ma'lumotlarni filtrlash orqali erishiladi filtr atamasi foydalanuvchining aqliy modeli bilan bog'liq qahva filtrlanganda uning quyqasi filtrda qoladi mazali ichimlik esa undan oqib o'tadi ushbu namunadagi sarlavhada doktor unvoniga ega odamlar filtrlanadi endi esa member list faylini ochib quyidagi filtrlarni qo'llang birinchisi teng huquqli a'zolik statusiga ega shaxslar ikkinchisi elektron pochta orqali xabar olishni xohlamaydigan shaxslar uchinchisi bir yildan beri a'zolik statusiga ega shaxslar to'rtinchisi teng huquqli yoki homiy maqomida a'zolik statusiga ega shaxslar yuqoridagi topshiriqda siz qo'llagan so'nggi filtr teng huquqi yoki homiy statusidagi operatorlar a'zolarini topish bo'lgan bunda or deb nomlanuvchi mantiqiy operator ishlatiladi ushbu filtrda ish tajribasi o'n yildan ko'p va yigirma yildan kam bo'lgan o'qituvchi professor professor yordamchilari va doktorlar ro'yxati ko'rsatilishi belgilangan maxsus filtrlarni ushbu jadalda ko'rsatilganidek qo'llash mumkin masalan contains filtri belgilangan matn joylashgan ustundagi ma'lumotni tanlaydi starts with filtri belgilangan matn bilan boshlanadigan ustundagi ma'lumotni tanlaydi ends with belgilangan matn bilan tugaydigan ustundagi ma'lumotni tanlaydi greater den filtri ustundagi belgilangan qiymatdan kattaroq ma'lumotni tanlaydi lessan filtr esa ustunda belgilangan qiymatdan kamroq ma'lumotni tanlaydi greater than or equal to ustundagi belgilangan qiymatdan kattaroq yoki unga teng bo'lgan ma'lumotni tanlaydi less than or equal to ustundagi belgilangan qiymatdan kamroq yoki unga teng bo'lgan ma'lumotlarni tanlaydi endi esa addresses oching va quyidagi filtrlarni qo'llang shtat arizona or California shahar nomi san dan boshlanadi kompaniya nomi ink bilan tugaydi kompaniya nomida end belgisi bor joylashuvi u'ndan kichik yoki teng joylashuvi o'ndan katta va ellikga teng yoki kichik shtat not florida and not ohio so'ngra ma'lumotlarni quyidagi tartibda saralang joylashuv birdan besh yuzgacha joylashuv besh yuzdan birgacha shtat nomi a dan z gacha alifbo tartibida shahar teskari alifbo tartibida familiya alifbo tartibida a dan z gacha ism bilan saralash ikkinchi darajali ahamiyatga ega ma'lumotlarni saralash ma'lumotlarni ortib borish yoki kamayib borish tartibida saralash mumkin agar faqat ustunlar saralangan bo'lsa unda faqat ushbu ustunlar ichidagi ma'lumotlar saralanadi har bir qatordagi barcha ma'lumotlarni birgalikda saralamoqchi bo'lsangiz ularni ajratmang bir necha ustun bo'yicha saralash maqsadida har bir ustun uchun saralash tartibi va qaysi ustun birinchi navbatda saralanishi kerak ekanligini ko'rsating agar siz familiyangiz bo'yicha saralashni mos keladigan familiyani ismi bo'yicha saralashni xohlasangiz oldin familiya bo'yicha saralaysiz saralash imkoniyati faqatgina matn va raqamlar bo'yicha amalga oshirilmaydi sana va vaqt bo'yicha ham saralash mumkin jamlovchi jadvallar jamlovchi jadval ma'lumotlar to'plami uchun jami va o'rtacha ko'rsatkichlar kabi jamlangan ma'lumotlarni taqdim etadi bu juda katta imkoniyat chunki u bir nechta funksionalga ega bo'lgan ehtiyoj o'rnini to'ldiradi jamlangan ma'lumotlar tanlangan elementlar bo'yicha ham guruhlanadi memberslis faylida klub a'zolari ro'yxati <imitation> mavjud unda ularning a'zolik statusi jinsi elektron pochta orqali bog'lanishni xohlashi va necha yildan beri a'zo ekani ko'rsatilgan hammasi bo'lib bir yuz qirq sakkizta a'zo mavjud ekranda ma'lumotlar ko'chirmasi ko'rsatilgan ish varag'ida yana bir nechta jamlovchi jadval mavjud jamlovchi jadvallardan har biri a'zo turi va jinsi uchun o'rtacha yillik a'zolik muddatini ko'rsatadi buni ekranda ko'rish mumkin ekranda a'zolik statusi qator ko'rinishida jinsi ustun va o'rtacha yillar soni qiymat ko'rinishida qanday tanlangani aks etgan ekranda quyidagilar ko'rsatilgan a'zolik statusi qator ko'rinishda tanlangan jinsi ustun ko'rinishda tanlangan yillarning o'rtacha soni qiymati qiymat ko'rinishida tanlangan jamlovchi jadval ma'lumotlar manbasidagi har qanday qator yoki ustunga asoslangan holda ma'lumotlarni jamlaydi jamlangan ma'lumotlar yig'indisi soni o'rtacha soni maksimal minimal va standart og'ishini o'z ichiga oladi ma'lumotlar shuningdek qiymatlarning umumiy to'plamidan foiz sifatida ham ko'rsatiladi ekranda jinsi va a'zolik turlari bo'yicha guruhlangan a'zolarning umumiy a'zolik yillari soni barcha a'zolarning a'zolik yillari umumiy soniga nisbatan foiz sifatida ko'rsatilgan masalan yosh erkak a'zolar yillari barcha a'zolarning umumiy a'zoliklarining to'rt butun o'nda uch foizini tashkil etadi jamlovchi diagrammalar jamlovchi diagramma jamlovchi jadvalga o'xshash tarzda ishlaydi lekin ma'lumotlarni grafik shaklida ko'rsatadi jamlangan ma'lumotlarni ko'rsatadigan jamlovchi diagrammani sozlash uchun bir necha soniy kerak bo'ladi ushbu jamlovchi diagramma har bir a'zolik toifasidagi a'zolar sonini hamda ularning bir nechta erkak va ayol ekanini ko'rsatadi ushbu jamlovchi diagrammani sozlashda o'quvchin a'zolik holati seriya uchun jins qiymatlar uchun esa ismlar soni tanlangan iq faylini no, oching unda besh yuz kishining iq ko'rsatkichlari aks etgan quyidagilarni ko'rsatish uchun jamlovchi jadvallar yarating har bir shtatdagi odamlar soni har bir shtatdagi muayyan yosh guruhidagi odamlar soni arizona shtatining har bir okrugidagi odamlar soni har bir shtat uchun o'rtacha iq har bir shtatdagi har bir yosh guruh uchun o'rtacha iq har bir shtatdagi bir yosh guruh uchun odamlar soni o'rtacha iq yuqoridagi birinchi uchinchi va to'rtinchi beshinchi topshiriqlardagi ma'lumotlarni ko'rsatish uchun jamlovchi degrammadan foydalaning nyu york shtatining har bir yosh o'rdagi odamlarning sonini ko'rsatish uchun jamlovchi degramma yarating ma'lumotlarni import va eksport qilish ma'lumotlarni boshqa formatlardan masalan vergul bilan ajratiladigan qiymatlar matn fayllardan yoki ma'lumotlar bazasidan import qilish mumkin import qilish paytida elektron jadval dasturi ochilgan bo'lishi va import qilinadigan fayl shu dastur ichida ochilishi talab etiladi ko'pincha faylni ochayotganda barcha fayllarni ko'rsatish variantini tanlaganingizni yana bir bor tekshirib ko'rishingiz kerak bo'ladi ma'lumotlarni import qilish uchun data bo'limiga o'tiladi u yerdan kerakli format tanlanadi masalan siz ma'lumotlar bazasi fayl import qilmoqchi bo'lsangiz mana shu variantni tanlaysiz va kerakli faylni topasiz kerakli jadvalni tanlab import qilasiz import qilganingizda shu ko'rinishda u kelib tushadi bundan <muchan> tashqari siz jadvalga boshqa manbalardan ham ma'lumotlarni import qilishingiz mumkin masalan matn csv ya'ni komma separated value faylidan ham import qilish mumkin excel elektron dasturiy ta'minotida instructors faylini in oching va quyidagilarni qamrab oladigan variantlarni tanlang bu vergul bilan ajratilgan fayl faylning birinchi qatorida ma'lumotlar sarlavhalari mavjud Date of birth ya'ni tug'ilish sanasi vaqtsiz formatda bo'lsin to'lov valyutada bo'lsin dam olish kunlari ustundagi topish va almashtirish parametrlaridan faqat birni yesga va nolni nolga almashtirish uchun foydalaning elektron jadval dasturiy ta'minotida driving school (ACCDB) faylini oching jadvalini import qiling ma'lumotlar boshqa dasturlarda ishlatilishi uchun ham eksport qilinishi mumkin agar u CSV yoki TXT kabi umumiy formatda eksport qilinsa boshqa dasturiy ta'minot qatorlar va ustunlarni taniy oladi ko'ch va hujjat formati ya'ni PDF kabi formatlar ma'lumotlarning turli foydalanuvchilar tomonidan ko'rib chiqilishiga ammo o'zgartirilmasligiga imkon beradi shuning uchun pdf formati chiqarish ma'lumotlarni ko'rsatish uchun juda mos sanaladi buning uchun fayl menyusi tanlanadi va u yerdan eksport buyrug'i tanlanadi change file type bosilganda ko'plab ma'lumot turlarini ko'rishingiz mumkin masalan csv Save as tugmasi bosilib tanlangan joyga saqlanishi mumkin endi esa usa address faylini oching va uni quyidagi formatlarga eksport qiling csv txt pdf open document spreadsheet veb sahifa ya'ni html formatiga eksport qiling eksport qilgan ma'lumotlaringiz fayllarini ko'rib chiqing va ma'lumotlar qanday saqlanganiga e'tibor bering aziz o'quvchilar dars davomida o'rgangan bilim va ko'nikmalaringizni mustahkamlab borishni unutmang keyingi darsimizda grafik va diagrammalar mavzusini ko'rib chiqamiz e'tiboringiz uchun rahmat